bugun axborot asrida qaysi soha qaybir yo'nalish bo'lmasin bilimi kuchli intelektual salohiyatli mutaxassisga ehtiyoj yuqori o'ziga ishongan soha bo'yicha izlanib yetuk mutaxassis sifatida yutuqlarga erishayotgan yoshlar yurtimizda ko'plab topiladi xorijning nufuzli ilmiy markazlari kompaniya va korporatsiyalarida faoliyat yuritib kelayotgan hamyurtlarimiz ham bor chet elda ishlayotgan ana shunday yurtdoshlarimizni mamlakatimizga qaytarish va ular tajribasidan foydalanish masalasiga davlatimiz tomonidan alohida e'tibor qaratilmoqda hozirgi lavhamizda ham ulardan biri bilan tanishasiz aniqroq aytadigan bo'lsak germaniyada faoliyat yuritayotgan ilhomjon soliyev bilan mutaxassis o'zbekiston milliy universiteti biologiya fakulteti talabalariga dars o'tdi lavhamiz qahramoni germaniyaning martin lyuter nomidagi gali vittenberg universiteti yetakchi tadqiqotchisi ilhom soliyev umumiy resurslardan foydalanishni o'rganish xalqaro assotsiatsiyasining yevropadagi aloqalar bo'yicha mutaxassisi hamdir u galli vittenberg universiteti magistr va aspirantlariga tabiiy resurslar qishloq xo'jaligi va atrof muhit islohotlari institutsional tahlil va islohotlarni baholash fanlaridan saboq beradi ilmiy tadqiqotlari esa yer va suv resurslaridan foydalanishda hamkorlikni rivojlantirish n institutsional asoslari mavzuiga qaratilgan birinchi navbatda tabiiy resurslardan foydalanishda hamkorlik qanday foydaga olib kelishi mumkinligini anglash kerak misol uchun davlat miqyosida olib qaraladigan bo'lsa hamkorlikda infrastrukturalarni rivojlantirish mumkin bir davlatning qurbi yetmagan infrastrukturani birgalashib qurish mumkin undan birgalikda foydalanib uning iqtisodiy foydasini maksimallashtirish mumkin bu jarayonda davlatlarning bir biriga bo'lgan ishonchi ularning orasidagi do'stona munosabatlari ham rivojlanib boradi bu degani siyosiy tomondan ham tinchlik tomondan ham juda katta foyda olib kelishi mumkin degani undan tashqari tabiiy esursning o'zini tiklanishini hisobga olgan holda hamkorlik qilinsa bu resurslarning uzoq muddatda bir qancha avlodlarga yetarli bo'lib xizmat qilishiga ham erishish mumkin bo'ladi asli toshkent shahrida tug'ilib voyaga yetgan bu yigit dastlab poytaxtimizdagi arxitektura qurilish institutida o'qigan so'ng angliyadagi manchester universiteti hamda markaziy yevropa universitetining hamkorlikdagi atrof muhit fani va siyosati yo'nalishini bitirgan 2012 yilda berlin texnika universitetining doktoranturasida ta'lim olib iqtisodiyot fanlari doktori ilmiy darajasini olgan dunyo bo'yicha olib qaraydigan bo'lsak tabiat bilan bog'liq bo'lgan muammolarning dolzarbligi juda yam kuchli ikki ming o'ttizinchi yilga kelib dunyo aholisi to'qqiz milliard yoki o'n milliardga yaqinlashish bashorat qilingan lekin bu bilan tabiiy resurslar afsuski ko'paymaydi qaytanga ular faqat kamayishi ularga bo'lgan bosim kuchayib borishi kutilmoqda bu degani bir tomondan bizga ulardan unumli foydalanadigan texnologiyalar yondashuvlar kerakligi haqida darak beradi ikkinchi tomondan har qanday texnologiya ishlatmaylik insonlar tabiatni bir qismi ekanligimizni tushunishimiz har bir resursdan foydalanganimizda uni yana tiklanishini o'ylashimiz kerak bo'ladi shu jihatdan o'zbekistonda ham bo'layotgan yangiliklar oxirgi paytda ekologiyani siyosiy darajada yuqori darajada suhbatga ko'tarilganligi juda yam xursand qiladi seminar treningda ilhomjon dunyo miqyosida kuzatilayotgan global ekologik muammolar xususida so'z yuritar ekan bu muammolarning yaqin kelajakka ta'siri va ularning oqibatlari xususida dolzarb ma'lumotlarni taqdim etdi demak xalqaro munosabatlarda so'rov o'tkazilganda mana international relations olimlar o'rtasida iqlim o'zgarishi dunyodagi eng muhim uch masalalardan biri ekanligini uh, ta'kidlashgan lekin afsuski shulardan faqat to'rt foizi olimlarning to'rt foizi atrof muhitni o'zlarining asosiy sohasi deb hisoblaydi qiziqarli va muhim ma'lumotlarga boy bo'lgan treningni kuzatar ekanmiz qahramonimizning intellektual salohiyati fikrlash doirasi va nutq madaniyati e'tiborimizni tortdi sababi uning ma'ruzasida nafaqat ekologiya va atrof muhit muammolari balki tabiiy resurslarga bo'lgan ehtiyojning ortib borishi bilan bog'liq bashoratlar va bunga dunyo olimlarining munosabatlari ham aks etganki bu hech bir ishtirokchini befarq qoldirmadi aminmiz ushbu trening talabalar bilimlarini orttirib ular qalbida o'z vatandoshlariga nisbatan faxr tuyg'usini uyg'otdi madina umarova rahmatulla qudratov yoshlar